Siz tanlagan ayol yoki qiz yoki yigit oldingizga qo'ygan sal tushunmagan vazifani bir bo'lak. Har bir erkak va har bir ayol o'z hayotida qiladigan vazifalarni bir bo'lak sifatida ko'radi sizni. Jon Sanford Ko'rinmas hamkorlar degan kitobini shu so'z bilan boshlaydi. Keling tahlil qilamiz. Nimaga siz uni tanladingiz? Nimaga siz uni tanladingiz? Hozir shu vaqtda. Mana shu yurakcha bejiz emas. Bu yigit bu qizni tanlaganida uning hayotini bir bo'lagi sifatida shu qizni ko'rdi. Men juda ham kuchli advokat bo'laman va mening yonimda mana shu chiroyli kiyingan, o'zini gapini tayin ayta oladigan va meni uyaltirmaydigan mana shu qiz turadi. Men o'qimadim. Onam kasal. Mening oldimda mana shu ukol qilishni biladigan hamshira turishi kerak. Men hayotda o'zi kasalmandman. Shifokorga uylansam yaxshi bo'larmikin? Men hayotimda pul nimaligini bilmadim. Pul menga baxt berarmikin? Bu qiz aytadi. Men seni baxtli qilaman. Aslida sen meni baxtli qilasan degan miyasida ma'lumot bor. Bu yigit aytadi. Meni oilam seni baxtli qiladi. Aslida mening oilam baxtli bo'lishi uchun sen xizmat qilasan deydi. Men juda ham chiroyli kiyinib yuraman. Aslida sen meni chiroyli kiyinishim uchun hamma kiyimlarimni to'g'ri qarolasan deydi. Men o'qiyman. Aslida mana shu o'qishim uchun sen sharoit yaratib berasan deydi. Bu egoizm. Ya'ni inson o'zini qanday bo'lishini aytar ekan, o'zi qanday bo'lishni istaklarini aslida aytadi. Va mana shu siz qurgan yurak yolg'on bilan to'lishi mumkin. Buni otini kutishlar deb aytamiz. Siz kutasiz, u kutadi. Siz kutasiz, u bermaydi. U kutadi, siz bermaysiz. Buni otishini, otini tortishuvlar deb ataymiz. Va kim tortishuvdan yengib chiqadi? Hamkorlik qila olgan inson o'zini ehtiyojlarini tushungan holda uning yonidagi insonning ehtiyojlarini ham hisobga olgan odam yutib chiqadi. Siz mana shu yurakchani ichini kutishlardan, yolg'ondan tozalab o'zingizdan ortib siz sevgan insonga bugun nima taqdim qila oldingiz?